Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz, bizani kuzatib o'tganlarga kim, qayerdan kelyapsiz, nima ishda ishlaysiz, ozgina informatsiya bersangiz mumkin boshlaymiz. Ismim Gulshan, Travel Together tur firmasida ishlayman. Aviabiletlar, tur paket, hamma bo'yicha hamma yo'nalishlar bor. Asosan men aviabilet bo'yicha ishlayman. Keyin meni yo'nalishim faqat Xitoy bo'yicha. Masalan, deylik, Xitoyga bilet, tur paket, mehmonxona hammasi bo'yicha sotamiz. Ozgina balandroq gapirasiz. Xitoyga Aa, aviabilet, Tur paket, tur paket. mehmonxona, transfer, nima kerak bo'lsa hammasini qilib beramiz. Get xizmatlarini ham qilib beramiz. Xo'p. Siz shunda sotuv menejerisiz. Xitoy yo'nalishi bo'yicha. Xo'p. Ishingiz qanaqa bo'ladi? Ozgina tushuntirib bering. Siz nimalarga javob berasiz tur firmada? Tur firmada asosan Xitoy bo'yicha qanaqa deylik, продажа nima qilish kerak bo'lsa hammasiga men javob beraman. Xitoy yo'nalishi bo'yicha faqat. Xo'p. Hozirda nima muammo bor sizda? Hozir nimada qiynalyapsiz? Sotuvlardanmi yoki klientlar topishdami yangi potokda yoki ularga xizmat ko'rsatishdami? Aynan nimada muammo kuzatilyapti sizda? Xo'p, bizada yangi klientlar, ya'ni продажani ko'tarish maqsadida pul yetayotganiga kelyapman. Yangi klientlar topishimiz kerak. Hozir o'sha qish kelyapti, bilasiz, sezon o'lyapti. Sekin-sekin endi o'sha sezon pastga tushadi. Qancha vaqtgacha sezoningiz tugaydi? Oxirgi nuqtasi. Eng Yo'q, minusi. endi tugab qolmaydi-yu, biroz pastga tushadi-da. Masalan, qish vaqti kelganda dekabr, yanvar, fevralda o'rtalaridan уже qayta tepaga chiqadi. Dekabr, yanvar, fevral sizlar uchun eng qiyin vaqt. Shunaqa. Xo'p. Endi keling, sotuvlar haqida gaplashsak, yangi klientlar topish haqida gaplashsak. Sizga yangi klientlar topishdan oldin keling, bilaylik, sizning o'z klientlaringiz kim? Ularning portreti qanaqa? Xo'p, klientlarim har xil. Instagramdan keladiganlar bor. Xo'p. Keyin ko'chadan ham keladiganlar bo'ladi. Bizani topib, masalan, aviakassa deb yozib qo'yilgan ofisimizga. Bundan tashqari, Qayerda ofisinglar? Yakkasaroy, Bobur 45. Yakkasaroy, Bobur 45. Xo'p. Ko'chadan, Instagramdan o'zimni har doimgi partnyorlarim bor. Ularga biletlar sotamiz. Mehmonxona nimadirlar kerak bo'lsa oladiganlari ham bor. O'zimizdan tanishlarimiz, o'zimizdan partnyorlarimiz bor. Partnyorlaringiz qanaqa partnyorlar? Tur firmalar. Tur firmalarda? Shunaqa. Ular bilan qanaqa ishlaysiz? Tur firma partnyorlar bilan. B2B'da. Siz nima xizmat qilib berasiz ularga? Xo'p, asosan aviabilet sotamiz. Ya'ni tur firmalarga siz aviabilet berasiz. Aviabiletda Xitoy yo'nalishi ichki reyslarni qilib beramiz. Misol uchun 100 ta klientingiz bor deylik. Hop. Siz 100 ta zakaz oldingiz. 100 tadan qanchasi tur firma orqali keladi, B2B keladi sizga? 80% tur firma. 80% tur firma. Do'goringiz qanaqa ular bilan? Do'g'rimiz, masalan, deylik, biz ularga B2B narxda beramiz. Nechi pul? Nechi pul? Biletdan narxga qarab. Eng arzoningiz, eng qimmatingiz. Uni eng to'g'ri aytib bo'lmaydi-da biletning narxini. Misol uchun eng arzon bergan biletingiz oxirgi oy uchun. Sizga kelayotgan. Eng arzon mana shuni berdim deysiz. Har xil, masalan, Xitoyning ichki reyslarini bileti $90, $80 ham chiqadi. $80 desam bo'ladi, Eng qimmat berganingiz o'tgan oy uchun. Qancha bo'ldi deysiz? 2000, 3000, 1500, 600 farq. Xo'p, biznesda bo'ladi, masalan, deylik, 2500, 3000 ham bo'ladi. 3000 bo'ldimi? Bormi shu oyda 3000? Eslolmayman endi nechta odamga продажа qilganmiz. 3000 ga o'zi sotgansizlar-da? Da, bo'ladi. Bo'lgan-a, sotgan 3000 ga. Xo'p, 80% mijozlaringiz B2B'da bo'ladigan bo'lsa, xo'p, siz faqatgina aviabilet qismini berasiz. Bundan o'rtacha daromadingiz qancha bo'ladi taxminan? Foizda. Foizda. Ya'ni bu mana sof daromadingiz. Misol uchun, aviabilet o'zining narxini, o'zingizning xarajatlaringiz, налогlaringiz, ishchilar haqqi, hamma xarajatlaringiz chiqadi, reklama, hamma narsani chiqarasiz. O'rtacha necha pul qoladi? O'rtachami? 1000 atrofida qolsa kerak. Bu общий oyingizga, to'g'rimi? Da, o'zimga. Ya'ni sezon bo'lgan paytlari bundan-da pastda pasayadi. Bilmadim endi, mana shu 2000 dan ham ko'proq bo'lar. Точно ayta olmayman. Buni hozir hisoblaymiz. Bo'ladimi? Xo'p. Yana B2Bdan tashqari ko'chadan kelayotgan klientlaringiz 100 tadan nechtasi ko'chadan keladi taxminan sizda? 100 tadan nechtasi ko'chadan keladi? Bilmadim, 20-30 tasi kelsa kerak. Точно ayta olmayman. Yo'q, mana qarang.
80tasi o'zi bu yoqdan kelyapti deb aytyapsiz. Mana sizda 100 ta mijoz bor deylik. O'tgan oy siz 100 ta mijozga xizmat ko'rsatdingiz. Shundan aniq 80tasini B2B deb belgilasak bo'ladimi yoki 70 tami, 60 tami, 50 tami? Xo'p, qarang, biza o'zi Longer представитель bo'lib tanilganmiz. Anaqada Google'dan qidirsangiz Longer deb bizani nomga kelib chiqadi. O'sha yerdan shunaqasiga ko'chadan kelayotganlar ham bo'ladi-da. Masalan, men umuman tanimayman. Birinchi marta unga продажа qilyapman. Birinchi marta betalar qilib beryapman yoki nimadir qilib beryapman. Birinchi marta. Как shunaqa keladiganlar ham bo'ladi. Nechta 100 tada? Taxminan. Aniq sifra bo'lmasa ham 30-40 ta bo'ladi. 30 ta bo'ladigan bo'lsa, buni nechi deb belgilaydi? 50 deb belgilaymi? Chunki men unday qolish kerak, Instagramga kelmaydim. Instagramdan ham keladi, 10-15 ta, ko'p bo'lsa Instagramdan. 10 ta desak, ana demak 60 ta ekan. Hop. Bo'ldi, boshqa источниkingiz yo'q, faqat mana shu 3 ta joydan keladi. Instagramdan, ko'chadan и partnyorlaringizdan. Shunaqa. Boshqa yo'q Bitta источник. o'zimizning tanishlarimiz borki. Salafan. Yoki oldingi klientlaringiz. Oldingi klientlarim ham bo'ladi yoki o'zimning qanaqadir o'rtoqlarim yoki mening direktorim o'rtoqlari shunaqa. Nechta keladi 100 tadan taxminan? Ular ham 10 ta atrofida bo'ladi. 10 ta atrofida. Kam, Hop, ana u demak 50 ta ekan. 10 ta tanishlaringiz, 4 ta ekan источниkingiz, Hop, ketdi. Endi sizga savol, qaysi segmentda sotsangiz siz yaxshiroq daromad qilasiz? Конечно, partnyorlarimga. Mana unga. Yo, endi buni partnyorlarim deyapman. Mana partnyorlarim ko'chadan kelayotganlarga nisbatan ko'proq bilet olishadi. Lekin ko'chadan kelayotganlardan profit ko'proq qilamiz. Shuni aytyapman-da, marja qaysida ko'proq? Sof foyda. Sof foyda ko'chadan kelayotganlarga ko'proq. Chunki baribir mana bu B2B da unga ham qanchadir dola berasiz baribir. Da shunaqa B2Blarga kamroq profit bo'ladi. Lekin ular ko'proq bilet olishadi, ko'proq savdo bo'ladi ular bilan. Lekin ko'chadan kelayotganlarga ko'proq qo'yiladi. Ulardan ko'proq foyda bo'ladi, lekin ko'chadan kelayotganlar kam nisbatan. O'shaning uchun men o'ylaymanki, B2B ni ko'paytirish kerak deb. Tushunarli. Xo'p. Bu sizning fikringiz. Shunaqa. Xo'p, endi qarang. To'liq ob'yominglar qanchagacha yetadi? Mana necha kishi ishlaysizlar? Xitoy yo'nalishi bo'yichami? Sizga hozir Xitoy yo'nalishi qiziq. Xo'p. O'zi ofisda odam ko'p, lekin bir o'zim ishlayman hozir kunlarda. 2 kishi edik, bittasi yaqinda ketdi. O'tgan oy nechta odam yubordingiz Xitoyga? Xitoygami? Men точно aytolmayman. Oraliq. Bilet bo'yichami? Oraliq ayting. Hammasini hisoblaydigan bo'lsak, 100 ta, 200 ta, 1000 ta, 2000 ta, 30 ta. Xo'p. Shunda sizga доступ полныйmi? Hamma narsaga o'zingiz javob bera olasizmi? Hamma narsaga javob Mana bera ulardan olaman. men bundan voz kechib, faqat mana bu bilan ishlayman, bu bilan ishlayman degan qarorlarni o'zingiz mustaqil chiqara olasizmi yo rahbar bilan maslahatlashishingiz kerakmi? Xo'p, maslahatlashishimiz kerak, конечно. Undan tashqari bizani men ishim tushunadiganlar bor. Agarda menda vaqtim bo'lmay qoladigan bo'lsa yoki masalan ob'yom kuchayib anaqa bo'ladigan bo'lsa, sezonlarda asosan bu yerdan men o'zimga olaman. Menga bitta odam yetishmayapti, beringlar. Keling, men sizga hozir tepa qismini analiz qilib beraman-da, keyin bor zakazdan qanaqa ko'paytirishni tushuntirib beraman. Bo'ladimi, anaqa qiladigan bo'lsak? Xo'p, qancha oraliq belgilaylik? Xitoy uchun qancha yuborgansizlar? Men 500 kishi qila qoling. Qanchaga kuchingiz yetadi? Mana shuncha qila olamiz. 10 mingta, 5 mingtani full anaqa kuch bilan ishlasak, mana shuncha mijozga biz xizmat ko'rsata olamiz. Mana shuncha mijoz kerak bizga deyapmiz. Qancha? Farqi yo'q, 2000 3000 ta bo'lardi. Bitta o'zingiz 2000 ta 3000 ta olib berasizmi? Bitta o'zingizdan. Yo'q, men aytyapman, ishxonada odam bor, ofisda. 2 kishi bor. Sizdan tashqari. Mendan tashqari 2 kishini ola olaman masalan. 3 kishi bo'ldi deylar. 3 kishi bo'ldi deylar. Nechtaga xizmat ko'rsata olasizlar? Mana 24 soat ishlayapsizlar tinmasdan. 24 soat ishlayapmiz. Ko'rsata olaman 2000-3000. Chunki aviabilet bo'ladigan bo'lsa, sразу masalan групповой tariflarda bilet yozamiz. Sразу bittadan o'zida 30-50 kishiga qarab, sразу-da. Bunaqa holatlarda bo'ladi, hech narsa emas 3000 ta. Xo'p, demak siz hozir qiziq sizga 6x topish. Hop. 6x o'smoqchisiz. Shunaqami? Shunaqa. Endi xo'p, 0 ga chiqishingiz uchun nechta odamga xizmat ko'rsatishingiz kerak? Mana hamma xarajatingiz, налогinglar, ishchilarning oyligi, reklama, o'zini tannarxi, hammasini chiqarsangiz 0 ga chiqadigan nuqtalar nechta? Nechtaga sotsangiz 0 ga chiqasizlar? 0 qanaqa bo'ladi aytasiz? Misol uchun mana reklama xarajatlaringiz bor, to'g'rimi? Ofis arendasi bor, ishchilarning xarajati, soliqlar bor, boshqalar bor, to'g'rimi? Mana shu xarajatlarning hammasini qoplash uchun siz necha kishini Xitoyga jo'natishingiz kerak?
Misol uchun oylik xarajatingiz aytaylik 2000. Mana shu 2000 ni qoplash uchun nechta odam Xitoyga borishi kerak? Именно Xitoy uchun. Xitoyga borish kerak. Xo'p, qanaqa продажа bo'layotganiga bog'liq. Buni hisoblaymiz, ha? Mana Buni shunaqa. hisoblaymiz. Hisoblaysiz. Hop. Endi sizga savol, 500 tani hozir nechta qilmoqchisiz keyingi oy? Mana hozir noyabrning yarmi. Keyingi 15 kunda 500 tani nechtagacha chiqaza olasiz? Farqi yo'q, mingtaga bo'lsa ham endi aviabiletda aytyapman, sразу bittada 60-70 talab bilet yoza olamiz. Ya'ni bu degani 60 kishi. 60 ta bilet yozaman, demak bu 60 kishi. Uni o'ylab qarasam hozirman, demak 500 kishidan ko'p odam ketgan Xitoyga. Qarang, dekabr, yanvar, fevral murta sezon. To'g'rimi? Xo'p, dekabr, yanvar, fevraldagi sizni plan maqsadingiz nima? Kamdan ming kishi, ya'ni profitimizni oshirish. Hozir qarang, sezon vaqtingiz. To'g'rimi? Oktyabr oyi sezon. Oktyabrda sezon, уже oktyabr emas, hozir noyabr. Yo'q, hozir o'tgan oy haqida gaplashyapmiz. Oktyabr sezon shunaqa. Oktyabr sezon. Sezon vaqtida siz 500 kishiga xizmat ko'rsatgansiz. Xitoy uchun. Deylik shunaqa. Shunaqa. Xo'p, endi aytyapsiz dekabr, yanvar, fevral murta sezon deyapsiz. Shunaqa. Dekabr, yanvar, fevralda planingiz qanaqa desa, 1000 ta odamga xizmat ko'rsatmoqchisiz. Yo'q, planni oshirish kerak. Maqsad yangi klient topish, keyin ketayotgan klientlaringizni, qochib ketayotgan klientlaringizni. Keling, realni gaplashaylik. Mana shu 500 tani ushlab qolsangiz, Xo'p. mana planingiz 300 ta, 200 ta bo'lib qolmasa, 500 ta bo'lib qolsa ham siz uchun foyda bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Menimcha eng asosiy maqsadingiz hozir mana shu 500 tani ushlab qolish. Shunaqa. O'zi dekabr, yanvar, fevralda mana shu 500 talik aytaylik, har oy 500 tadan savdo qilyapsiz. Xo'p. O'lik sezonda nechtagacha pasayib ketadi mana shu? 200 ta bo'lib qoladimi, 300 ta bo'lib qoladimi, 100 ta bo'lib qoladimi, 50 ta bo'lib qoladimi, qancha bo'lib qoladi? O'zi biz odam soniga hisoblab qarabmiz, biz pulga qarab hisoblardik. Ну ладно, aytaylik 500 tadan ko'p bo'lar ekan, bunday o'ylab qaraganda. Nechta bo'lar ekan, ayting. 600 ta. Odamlar. Sezoningiz yaxshi bo'layotgan vaqt, mana o'tgan oy oktyabr uchun. Nechta? Odam soni hisoblamaganmiz, biz faqat pul qasam hisoblaymiz. Paksi hech qachon hisoblamaganman men. Nechta? Nechta belgilaylik. Xo'p, deylik 500 ta dekabrda ketyapti deylik. Oktyabrda 1000 ta odam ketdi deylik. Shunaqa hisoblaylikchi, qanaqa bo'lar ekan? Yo'q. Bizga hozir bu muhimmi? Ha, muhim. Mana qarang, har xil sifra qo'yib tashlasak, har xil ketaveradi-da. O'sha uchun aytyapman men sizga. Ha, bo'pti. Просто biz hisoblayapmiz, oktyabr, summani dekabrda. Keling, summa bo'yicha gaplashamiz. U oktyabr oyining summasi. Oktyabr oyida men profitim kerakmi sizga yoki anaqami? Общий обороtingiz. Оборотim. Mayli, 98 ming deb qo'ya qolaylik. 100 ming deylik. Xo'p. Profitingiz qancha? Hisob foydangiz mana shuning ichida. 100 mingdan. 10 ming, 5 ming, 10 ming, ya. Dekabr uchun planingiz. Dekabr uchun kamda shunaqa bo'lishi kerak. Mana shuni ushlab qolsangiz ham siz uchun plyus bo'ladi, to'g'rimi? 3 oy davomida mana shunaqa ushlab qolsangiz ham, mana shu summa sizga uchun plyus bo'ladi. Xo'p. Qanchaga tushib ketadi deb o'ylayapsiz? Hech narsa qilmadingiz, o'zini holiga ketyapti. Nech pulga tushib ketadi? 100 ming necha pulga tushib ketadi? 70 ming atrofiga tushib ketishi mumkin. 50 ming qolmaydimi? 60 ming qolmaydimi? Bilmadim, men endi 70 ming deb o'ylayapman. O'tgan yil qanaqa bo'lgan? O'tgan yil shunaqa atrofida bo'lgan, 80-70 bo'lgan. 70-80, to'g'rimi? Demak, hozir 20 mingni topishga ham nuqtani topishimiz kerak ekan. Xo'p. Hozir mana keyingi oyda, dekabrda sizni minus 20 ming kutayotgan ekan, kamida. Hozir sizga mana shu 20 mingni qanaqa ushlab qolishni tushuntiraylik. Xo'p. Bo'ladi, ha? Shunaqa qilsak bo'ladi. Bo'ldi. Hozir qiling, meni davomida tushuntir. Xo'p, mana oktyabr uchun bunaqa ekan sizning oborotingiz. Bu Xitoy uchun. Undan so'ng foydangiz hamma narsani minusga, naloglar hamma narsani qilib tashlaydigan bo'lsak, mana bunaqa ekan. Xo'p. Sizni dekabr oyida kutayotgan ekan pasayish. Mana bunaqa atrofida. Sizni hozir qiziqtiryapti, mana shu yo'qotilayotgan 30 yoki 20 mingni qanaqa o'rnini to'ldirsak bo'ladi, nima yo'l orqali. Xo'p, buni bilishimiz uchun keling. Birinchi navbatda biz mijozlar sonini sanaylik. O'tgan oy 100 ming dollar bo'ladigan bo'lsa, sizlarni shunaqa bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha chekinglar. Sredniy chek. Nech pul? Bitta zakazingiz taxminiy o'rtacha narxi.
5000, 2000. O'rtacha narxi. Ha, misol uchun mana bunaqa qilsak bo'ladi. O'rtacha narxni bilish bizga nima kerak? Aniq sonni hisoblashimiz uchun. Bitta hozir servislar har xil. Aviabilet, hotel, mehmonxona bo'yicha bor. Transfer servis, get xizmati, servis har xil. Hammasi uchun har xil narx aytaman. Shunaqa. O'zi mana bunaqada оборот sonini, оборотni siz jo'natgan klientlar soniga bo'lsangiz sredniy chekis chiqadi. Lekin siz sonini bilmayman deyapsiz. Sonini aniqlamoqchimiz. Shuning uchun sizga mayli, aniq bo'lmasa ham taxminan o'rtacha chekis qancha o'zi shuni bilmoqchimiz. $500 turibdi ayta qolaylik. $500, ha. Misol uchun qaysidir chek to'g'ri $1000 bo'lib ketadi, qaysidir $200 bo'lib qoladi. Shuning uchun o'rtalikda necha oralig'ida olsak bo'ladi deb so'rayman. 500 normal. 500 olsak bo'ladi. Agarda 100 ming 500 ga bo'lsangiz siz nechta klient yuborgan bo'lasiz? 2000 tami? Lekin 2000 ta emasligi aniq. Hop, shunaqa. Chunki o'rtada to'rt paketlar ham bor, to'rt paketlar. Shuni 1000 ta desak bo'ladi, ha? 1000 ta deb olaylik. Demak, siz 1000 ta mijoz jo'natyapsiz. O'rtacha chekingiz mana bundan bo'lyapti. 1000 dan bo'lyapti deb olaylik. Endi bu ma'lumotlarni hammasini ochib bera olmaymiz-da YouTube'ga, shuning uchun o'rtacha sizga yo'lini tushuntirib beraman. O'zingiz hisoblab olasiz yoki bizga alohida bersangiz hisoblab beramiz. Hop, kelishdik. Demak, sizda qanchagacha odam kamayar ekan? Endi 1000 tadan 700 ta bo'lib qolar ekan. 300 ta yangi mijoz kerak ekan sizga. Boshladik. B2B dan gaplashadigan bo'lsak, B2B dan foydangiz qancha bo'ladi? Misol uchun har $1000 dan necha pul foyda qilasiz B2B dan? Har $1000 dan. Mana sizda hozir istishliklar bor, Instagram bor, B2B bor, yana nima bor dedingiz? Tanishlarim bor dedingiz. Tanishlarim. Yana kim bor dedingiz? Ko'chadan kelayotgan klientlar. Ko'chadan kelayotgan klientlar dedingiz. B2B dan boshlaylik. Bundan sof foydangiz qancha? 1000 dan qancha foyda qilasiz? Masalan, deylik, $1000 prodaja qilaman, o'shadan qancha menga sof foyda? 50 bo'lishasizmi, 40-30 bo'lishasizmi, qanaqa bo'lishasiz? Turfirma bilan. Turfirma bilan. Unaqa katta bo'lmaydi. $100, $200 atrofida bo'ladi. 100 dan bo'ladi. 100 bo'ladi. Instagramdancha har $1000 dan. Instagram orqali keldik. Klient reklamanglarni ko'rdi. Targetinglarni yoqqan, sizlar boshqa qilgansizlar. Gaplashdinglar-da, ofisingizga keldi, $1000 chek qildi. To'lab qoldi. Bitta narsa borda. Hozir deylik, men $1000 aviabilet. Bo'ladi, normal. Instagramdan ham shunaqa bo'ladi, baribir. Instagramdan ham $1000 dan. $1000 bo'ladigan bo'lsa, qarang, undan ham $100 qolmaydi-yu. Siz mana unga berib o'tgan yarmingiz Instagramdan o'zingizga qolmaydimi? 150 bo'ladi, 200. 200 yozib qo'ying Instagramga. 200 qilaveraymi? Tanishlaringizcha. Tanishlarimga точно arzonlashtirib beraman. O'tdan ham 100. 100, ha? Ko'chadan Bu ham kelayotgan Instagram bilan bir xil. 200, ha? Bu sifra nima uchun kerak? Qaysi birini foydasi ko'proqligini ko'ryapmiz. Endi qancha odam jalb qila olasiz B2B da? Misol uchun siz $100 dan bo'ladigan bo'lsa, $30,000 to'ldirishingiz uchun, demak sizga qancha kerak? 300 ta kerak. Bunga 150 ta kerak. To'g'rimi? Bunga ham 300 ta kerak. Bunga 150 ta kerak. 300 ta B2B klient topa olasizmi? Keyingi oyga. 300 ta? Ya B2B dan 300 ta zakaz ola olasizmi? Yengil. Hozirgi ob'yomingizga qo'shimcha yana 300 ta yengil. Ya'ni umuman bilan ishlamayotgan yangi odamdan 300 ta ob'yom. Balki ishlayotgan, balki ishlamayotgan. Misol uchun bitta turfirma bilan ishlayapsiz, B2B sizning hamkoringiz, bir oyda nechtagacha zilka bo'ladi o'shanda? Har xil. O'rtachasi 10 ta, 15 ta, ko'proq bo'ladigan. 100 tagacha, 300 tagacha. 200 ta, 300 tagacha bo'ladi. Ha? Demak, bitta yangi klient topsangiz, siz 200 ta mana uni to'ldira olasiz. Ikkita yangi klient topsangiz ham to'ldira olasiz, to'g'rimi? 150 tadan tushsin. Ikkita yangi klient B2B bo'yichami? Ayo, ikkita bilmaysiz siz uni qancha olishini. Masalan, deylik, ikkita 3 ta bilet olib qo'yish ham mumkin, u ikkita 3 ta bileti bo'lishi mumkin $1000 atrofida. U menga $1000 dan menga sразу uncha ko'p foyda qolmaydi-da. Chunki mana bitta biletga foydamiz ko'pi bilan $20 bo'ladi. To'da обратный bo'ladigan bo'lsa $20-30 ko'p qo'yadi. Nega menga bo'lmasa $100 betyapsiz? Biletni narxiga qarab-da. Masalan, deylik, klientni bir o'zimdan o'ylab qaraganda B2B sizdan eng ko'p nima sotib oladi? Nima produktni sizdan eng ko'p sotib oladi?
Aviabilet. Nechi puldan sotib oladi? Nechta sotib oladi kollektivida o'rtacha? Xo'p, har 100 xil tadan nechtasi aviabilet? 100 tadan nechtasi 100 ta aviabilet? B2B'da klientdan zakaz olgansiz. Aha. Nechtasi aviabilet bo'ladi taxminan? Xo'p, taxminan 80% aviabilet Xo'p, bo'ladi. aviabiletdan necha pul foyda qilasiz? $1000 danmi? Bitta aviabiletdan necha pul foyda qilasiz? Faqat to'dan o'zi bo'lsa $10. To'da обратный $20 ko'pi bilan. 10 dan 20 oralargacha Shunaqa, bo'ladi. shunaqa. Eng minimaliz 10, eng ko'psiz $15 qo'yaman asosan men to'da обратныйga ham buliga. 10 dan 20 gacha ekan. Shunaqa. Demak, bu 100 emas ekanda. Xo'p. Siz mana bu B2B'da $30,000 to'ldirishingiz uchun to'da обратman asosiy produktingiz shu-da baribir. Asosiy nazariya sifatida qaryapmiz. Mana shu $10, $20 foyda qilib 30,000 to'ldirishingiz uchun nechta zakaz olishingiz kerak? $10, $20dan 30,000 to'ldirish uchunmi? 30,000 yig'ishingiz uchun. Zakaz ancha ko'p bo'lishi kerak. 3,000 ta bo'lishi kerak, a? Shunaqa. 3,000 ta olishingiz kerak, eng minimum. 15,000 tadan 1,5 tadan 3,000 tagacha. Shunaqami? Xo'p. Nima deb o'ylaysiz? 1,5 tadan 3,000 tagacha siz aviabilet sotishingiz uchun nechta kompaniya bilan yangi dogovor tuzishingiz kerak? Yangi. Yangi dogovor. Nechta kompaniya mana shu объемni bera oladi sizga? Hozirdan. Kompaniyani qanaqa kompaniyaligiga bog'liq. O'rtacha kompaniya. Sredniy kompaniya. Xo'p. 10 tasi yetadi menimcha deb o'ylayman. 10 ta dogovor qilsangiz, 10 ta kompaniya bilan mana shu nimani bera oladi. To'g'rimi? Xo'p. Endi siz 1,5 ta bilan 3,000 tagacha aviabilet bilan ishlay olasiz bir oy ichida. Qo'shimcha, yangi. O'shingizni объемingizda, to'g'rimi? Xo'p, bo'ldi. Tushundik. Endi Instagramda qanaqa? Masalan, nima qanaqa? Instagramdan mana u ham aniq 200 mikan yoki u ham kammikan? Instagram asosiy sizdan nima sotib olishadi? Produkt mana Instagramga kelgan klient nima sotib oladi asosan? Turmi, aviabiletmi, nima sotib oladi? Aviabilet ba'zilar tur. 100 tadan nechtasi tur, 100 tadan nechtasi aviabilet taxminan? Ko'proq aviabilet. Nechta? Deylik 60 ta, 70 ta, 100 ta. 70 tasi aviabilet deylik. Necha pul foyda qilasiz bitta aviabiletdan? Ehtimoldan 10 yigirma. Instagramga ham shunaqa qo'yasizmi? Da. Siz mana B2B'da yarmini klientga beraverasiz. Xo'p, qarang. Bu yerda ularga nisbatan sal ko'proq $5 ko'p bo'ladi. Shuni ayting-da, $5 ko'proq oladi. Demak, $15 dan $25 gacha. Xo'p. To'xtang. Bitta narsani kelishib olaylik. Hozir biz bu sifrani Instagramga, YouTube'ga olib chiqa olmaymiz. Hop. Bizani tur firma anaqa hamma aviabiletlarning tur firma anaqani siri ochilib qoladi o'z o'rtada. Bu narsani biz chiqishimiz mumkin emas. Sizdan oldingi Ertaga menga negativ ko'payib ketadi, ertaga menda ham anaqamda muammo bo'ladi. Sizdan oldingi 5 ta kompaniya bu sifralarni aytib bo'lgan. Sizga xohlasangiz videolarni tashlab beramiz. Ular videolargacha bor YouTube'ga qo'yilyapti hammasi. Airbooking bilasizmi? Hop. Airbooking kelib ketgan. Airbooking. Ha, Oasis kelib ketgan. Oasis. Ha, Oasis Travel. Hop. Yana kim keldi? Limon Tour. Limon Tour, Oasis bilaman, Limon Tourni eshitganman. Hammalari kelib sifralarni aytishyapti. Qo'rqmang, bu maxfiy ma'lumotlar emas, bu ochib bo'lingan. Sizdan oldin. Rodi Tour hammasidan ochib bo'lingan. Hop. Bu yengillikni aytmayapsiz. Hamma narsa bilib bo'lingan, ochilib bo'lgan bu gaplar. Sizdan oldingi odamlar ham aytib bo'lgan sifralarni demoqchiman. Sizga nega tep bo'lmaydi? Xo'p, $15 dan $25 gacha ekan, to'g'rimi? $15 dan $25,000 gacha 30,000 to'ldirishingiz uchun nechta klient kerak? 30,000 объем qilishingiz uchun siz $15 dan $25 dan yig'ib nechta klient siz 30,000 bo'ladi. Kerak yana kamida 2000 ta. Qancha kerak bo'ladi? Kamida kerak 1000 ta odam. 1000 tadan 2000 ta oralig'i. To'g'rimi? Xo'p. Tanish bilishlar. Nechta foyda qilasiz? Mana u bilan bir xil. Da, bir xil aytib berdim. Bunda ham sizga 1,5 tadan 3,000 tagacha klient kerak, to'g'rimi? Ko'chadan kelayotgan. Xo'p, ko'chadan kelayotganlar.
Ularga ham qancha qo'yishim kerakmi sizga? Qancha Как qo'yasiz? Instagramda. Bir xil mana u bilan. Aha. Endi sizga savol. Mana shu 4 ta yo'nalishdan qaysidan mana shuncha klient topa olasiz bir oy ichida? Yangi B2B. YouTube. Mhm. Ikkinchi o'rindachi? Birinchi eng oson yo'l, ikkinchisi Instagram. ikkalasini solishtiramiz, narxlarni hisoblaymiz, qaysi sizga to'g'ri yo'lligini bilamiz-da, o'shandan keyin nima qilishni aytamiz. Ha. Bo'ladi. Qanaqa yangi klient topasiz? Mana B2B'da yangi klient topishingiz kerak. Yo'lingiz qanaqa bo'ladi? Nimadan boshlaysiz? Yo'lim. Ba'zi B2B klientlarim o'z aloqaga chiqishadi. Ba'zida men, masalan deylik, qayerdadir kanallarda ko'rib qoldim deylik, ular shunaqa yo'nalish bo'yicha, meni yo'nalishim bo'yicha ishlashyapti. Odamga Keling. borishyapti. 10 ta topishimiz kerak ekan bir oy ichida. Ha. 10 ta topishimiz kerak ekan. Sizni hisob-kitoblaringiz bo'yicha mana shunaqa ob'yom berish uchun. Hop, 10 ta topishingiz kerak ekan. Nechtasi o'zi chiqib qoladi? Keyingi oyda bo'ylaysizmi? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 10 ta. 5 tagacha o'zlari chiqib qolishi mumkin. 5 tagacha. O'rtacha hisobdachi? 2 ta, 3 ta. O'zi 5 ta asosan har oy qo'shiladi. Endi ularning продажasiga qarab, ular ham har oy ko'p bilet olaverishmaydi, lekin 5 ta 6 tagacha ham yangi odamlar qo'shiladi. Lekin ularning ob'yomi mana unaqa emas. Da. Buni Ba'zilari bor ko'p, ba'zilari unaqa emas. Aksariyat kam. Shunaqa. Aksariyat kichikroq. Hop, qolgan 5 dan qanaqa to'ldirasiz? Nechta to'ldirasiz? Men o'zim aytganimdek, qanaqadir kanallarda nimadirlar ko'raman, masalan, kimdirlar aytadi, Xitoyga mana shunaqa tur paket qilaman deb odam jalb qilyaptimi, men unga aloqaga chiqmanki, men shunaqa bo'yicha ishlayman, yo'nalishim shunaqa. Mana shunaqa masalan, mana shunaqa arzon narxlarda bilet topib bera olaman, mana shunaqa bir ishlab ko'raylik. Agar sizga ma'qul keladigan bo'lsa, dalish ishlaymiz. Shunaqa. Shunaqadan 5 ta klient topishingiz uchun emas, telefon qilib, nechta shunaqa reklamaga telefon qilishingiz kerak? Endi bilmadim, har xil. O'rtacha 100 ta, 200 ta, 1000 ta, 600 ta, Uncha odamga telefon qilmayman hech qachon. 50 ta. 50 ta deya qolaylik, men uncha ko'p odamga telefon qilmayman. O'zi siz telefon qilib bitta oyda mana shu yo'lingiz orqali bitta oyda 5 ta yangi klient topganmisiz? O'zi kelib qolgan emas, siz telefon qilib 5 ta bitta oyda. Topganman, faqat shu yil emas, o'tgan yil. O'tgan yil, ha? Nima yaxshi ish qilgansizki 5 ta topib olgansiz deb o'ylaysiz? Nimani to'g'ri qilgansizki 5 ta to'g'ri kelgan? Men ularga telefon qilganim. Boya qila olasiz, ha? Shunaqa endi ko'pincha. Xo'p. Xitoyga hozir yuboradigan siz aytayotgan kompaniyalar ko'pmi hozir? Ha, hozir Xitoy bezviza bo'lgani uchun juda ko'p odamlar ketishyapti. Vizasiz rejim bo'ldi hozir. Rejim. Yaxshi. Ularda ham hozir necha sezon vaqt emasmi? Xitoydami? Yo'q, mana bu siz telefon qilib aytishingiz kerak bo'lgan B2B tadbirkorlar Xitoyga yuboradigan. Ularda ham necha sezon emasmi hozir? Shunaqa endi masalan deylik, umuman o'zi shunaqa bo'ladi. Qish kelganda Xitoyga siz o'tgan yil shu 50 ta natijani 50 tadan 5 ta qilgansiz-ku? Qaysi oyda qilgansiz? Yangi klient topib kelgansiz-ku? Qaysi oydami? Sezon vaqtidami, necha sezon vaqtidami? Ancha yozda qilganman. Yozda qilgansiz, ha? U payt sezon bo'ladi o'rtacha. Endi deylik, men har doim hammaga telefon qilib aytavermayman. Kanton fair sezon paytida telefon qilaman ko'plarga, lekin deylik, hammaga har doim ham telefon qilib aytmaymiz-da, masalan deylik. Nima xalaqit qiladi sizlarga telefon qilishga ularga? Kontaktga yo'q, просто gaplasha olmaysizlarmi? Просто uzun qo'ymayman. Sizlarga kimdir qilib bersa shu ishni nech pul berishga tayyorsiz? Kimdir qilib bersa, masalan, misol uchun sizga mana shunaqa bitta kontakt topib berdi, bitta kontakt uchun nech pul berishga tayyorsiz? O'zi gaplashdida, 10 tami, 20 tami, 30 tami, 50 tami, 100 ta shunaqa kompaniyaga shunaqa KP berdi-da, sizga tayyor mijoz, mana siz bilan ishlashga rozi deb bersa, nech pul berishga tayyor bo'lasiz bitta mijoz uchun? Masalan deylik, men o'zimni tanishlarim orqali shunaqa keladigan kontaktlar bo'ladi. Masalan deylik, o'sha kishi o'rtakash bo'ladi. O'sha o'rtakash bilan har doim pul bo'lishamiz, share qilamiz ularga. Nech pul berasiz? Ba'zida 30, ba'zida 50 har xil kimligiga bog'liq. Profitda 50 bo'lishadigan insonlarimiz ham bor demoqchiman. Profitingiz qancha bo'ladi o'rtacha? Aytdim, mana hamma profit chiqib o'rtada hozir. Masalan deylik, $20 bilet sotyapman, u meni tanishim.
Mani tanishim orqali kelyaptimi? Men o'shani $10 o'sha kishiga beraman, o'rta kishiga. Bitta klient uchun siz $10 berishga tayyorsiz. Xo'p. Kam emasmi? Bitta klient uchun o'zim $20 ishlab topaman. Siz u bilan bir marta ishlanyapsiz-ku, B2B bilan. Mana qarang, men faqat $10 bermayman, har bitta klientdan $10 beraman, tushunasizmi? Har bitta klientdan $10 berasiz. Shunaqa ishlanadi. Har bitta klientdan $10 beryapsiz. Lekin siz har bitta klientga keyin har oy yangi zakaz beryapsiz-ku, yangi zakaz olyapsiz-ku. Bir marta sizga zakaz bermayapti-ku. LTV'si qancha mana u klientlaringiz B2B'da? Bitta yangi klient oldingiz, B2B'da yangi partnyor topdingiz. U siz bilan qancha vaqt ishlaydi o'rtacha? 3 oy, 1 oy yoki bir marta ishlaydimi? Har doim o'sha dalish ishlaymiz. Qancha o'rtacha? 6 oy. Hali mana shu paytgacha topgan kunlarimdan dalish ishlab kelyapman, hali hech kim bilan. Qancha bo'ldi ish boshlaganingizga? Ish boshlaganimga 2 yildan oshgan. Demak, LTV'si 2 yil ekan. To'g'rimi? Hop. Bir oyda o'rtacha qancha zakaz beradi? Klientmi? Ha. Nechta aviabilet sizdan sotib oladi? Har xil. Har oy. Har Eng oy har kamini xil. ayting, eng kami. 50-150 ta. Har biridan $10 dan olasizmi? Klientdanmi? Mana har bitta aviabiletdan $10 foyda qilasizmi? Mana undan foyda qilasizmi? $10 dan $20 olardi qilasizmi? Shunaqa. Har biridan. Shunaqa. To'g'rimi? Aha. Siz mana shunaqa klient topib bersa, Mhm. bitta odam, Mhm. necha pul berishga rozi bo'lasiz? Tushundingmi? Prosta ko'chadan kelgan odammi? Sizga mana shunaqa odamni siz aytyapsiz yo'lingizni, Aha. telefon qilaman deb topaman shu Hop, klientni hop, deyapsiz. hop. Lekin qilishni xohlamayman telefon deyapsiz. Sizga siz uchun Aha. kimdir o'tirib, Mhm. vaqtini ajratib 12 Mhm. soatini sizni klientlaringiz telefon qilib, siz bilan ishlashga tayyor bo'lgan bitta odamni, mana 2 yil ishlayman degan odamni bersa, Mhm. 150 ta sotib olaman har oy deydigan klientni Mhm. bersa, o'sha nomer uchun necha pul berishga tayyorsiz? Aytibman, 50% profitini biz yoki 30% ni beramiz qilayotgan foydamizdan. Tushunasizmi? 2 yillik foydangizda 50% ni berasizmi? Qo'y 2 oy. Masalan, bir oyda deylik $1000 foyda bo'ldi, to'g'rimi? Hop, aha. O'shani men 30% ni unga beraman yoki 50% ni shunga beraman. 500 ni unga, 500 ni menga boradi. Har oy dal shunaqa davom etadi. Tushundira oldimmi? O'sha klient sizni to отказ qilgunicha, siz bilan ishlash to'xtatguncha har oylik daromadingizda shunchasini berishga rozisiz. Berilibdi. Shunaqa ishlayotganlarimiz bor. Ishlayapsizlar shunaqa. Bor, hop. 30% dan qanchagacha bu? Kimligiga bog'liq. 50. 30 dan 50 gacha. Hop. Kimga 50 berasiz? Buni deylik yaqin tanishim yoki yaqin partnyorim. Birga ishlab kelayotgan insonimiz. Aha. Bu sizga yaqin tanishlikdan tashqari sizni biznesingizga nima qiymat beradi? Deylik, tanishlik. mani boshqa biznesdagi sherigimdir u balkim. Aha. Как shunaqa inson. Tak uni ham klient, buni ham klient bir xil. Bir xil Aha. zakaz beradi, bir xil summa beradi. Lekin qarindoshingiz yaqiningizz bo'lsa 50% ni berasiz. Qarindoshim emas, endi aytmoqman. Yaqin hamkoringiz bo'lsa. Da shunaqa. Deylik, men hozir aviabilet yo'nalishi bo'yicha ketayotgan bo'lsam, men ikkinchi biznesim bo'yicha kimimdir u inson. Mhm. Как shunaqa beriladi. Aha. Hamkordan emas, begonadan olsangiz nima yutqazasiz? Begonadan? Ha. Begona sizga tavakkalga bermaydi-yu bu narsani. Ha, pulni beryapsiz-ku, pulga beryapti-yu. Masalan, siz menga beramidingiz? Ha. Berdim deylik. Lekin siz bilan biz hamkor emas biz. Hop. Shunda siz menga 30% ni berasizmi? Beramiz. Ha, men 50% ni xohlayman. Nega menga 50% emas 30% bermoqchisiz? Xo'p, qarang, men siz bilan birinchi marta ishlayapman. Xo'p, nega menga 30% bermoqchisiz? Mana u ham berayotgan nomer, men ham beryapman. U ham xuddi shuncha zakaz beryapti. U ham sizga biznesingizga shuncha pul beryapti-da. Lekin siz aytyapsiz, sizga 30% ni beraman. Unga yetmaymi? Masalan, men tanishimga 50% beraman, senga 30% beraman demayman, конечно. Siz shunaqa degan bo'larmidingiz? Men bildim-ku. Siz ularga 50% berishingizni. Bu savol nima uchun kerak? Yo'q, necha pul berishga tayyorsiz mana shunaqa? Aytmoqman, necha pul berishimman? 30%. 50% berasizmi? Agar sizga begona odam ham kelib bersa, 50% berasiz. Bo'lishi mumkin. Xo'p, deylik, beraman. Aytmoqchi bo'lganim, bizani YouTube orqali nafaqat oddiy odamlar, tadbirkorlar, mana shu sohaning Aha. ichidagi odamlar, tur firma rahbarlari, tur firma egalari bizani ko'rishadi. Hop. Taklifingizni bering, sizga aloqaga chiqishadi. Nomeringizni qoldiramiz pastga. O'sha uchun sizdan so'rayapmiz, necha pul berishga tayyorsiz deb. Siz o'zingiz telefon qilishga erinar ekansiz. Mana sizni videongizni ko'rib, sizga aloqaga chiqishsin, siz taklifingizni bering. Вот. Endi tushundim men sizni. Deylik, u inson tur firma bo'layotgan bo'lsa, men har doim ular bilan 50-50 bo'lishaman. Kameraga ayta olasizmi? Nima deb kameraga qarab kelinglar demayman-ku. Ha, ayting, nima qilibdi? Shunaqa taklif bersanglar, menga mana shunaqa klient bersanglar, mana shuncha pul berishga tayyorman. Foizda. Ayting, taklifingizni. Qiziqmi? Yangi klient kerakmi? Da, kerak. Qani? G'alati bo'lyapti, lekin to'g'risini aytmoqman, menga yoqmayapti.
O'zingiz bilasiz. Sizda yaxshi imkoniyat bor edi yangi klientlarni yig'ish uchun. Hop, 5 ta bilan qoldik. 5 ta qo'shiladi o'zi. 5 ta topolmayapmiz. Sezon o'lgan, 5 ta kelmayapti, bitta keldi. 6 ta yangi klient qo'shildi, lekin siz yana 4 ta qo'shishingiz kerak. Qayerdan topamiz? Yangi 4 tami? Bo'ldi. B2B bo'yicha to'g'rimi? Ha, mana bu bo'yicha sizga 10 ta klient kerak mana bu ob'yom chiqarishingiz uchun. Siz 5 tasi o'zi keladi deyapsiz, lekin ob'yomi kichkina ularni. Kichkina ob'yomi deyapsiz. Mana bunaqa zvonok qilaman deyapsiz. 5 ta olgandim sezon vaqtida, hozir sezon yo'q vaqtda bitta keladi deb hisoblaylik. 6 ta bo'lyapti, to'g'rimi? Yana sizga 4 ta kerak. Qayerdan topmoqchisiz? Menga shu qizim. Yana qayerda istochniklar bor deb o'ylaysiz? Xo'p. Qish sezonida hech kim asosan Xitoyga trival uchun ketmaydi. Hamma ko'proq biznesmenlar ketadi. Biznes bo'yicha topish mumkin. Yashang. Sizni o'zi mijozingizda portreti qanaqa edi o'zi? Tadbirkorlar va kimlar? Sayohat. To'g'rimi? Shunaqa. Tadbirkorlarning o'zi ham ikkiga bo'linadigani bor. Bormi shunaqa tadbirkorlaringiz? Abu Sahida, Urizorda, Bekbarakada do'koni bor, savdo bilan shug'ullanishadi. Bor. Tadbirkorlar necha foiz shunaqa? 30%. 30%, ha? 30% shunaqa. Shu 30% da ham dekabr, yanvar, fevral myortviy sezonu. Boradi. Ular borishadi. Qayerga borishadi? Ular yo'q, ularga sezon, ularga farqi yo'q. Ular sezonga qarab o'zini anaqasini tovarni olib kelish kerakmi? Shuning uchun ular ketishadi. 12 oyda ham borishadi. Borishadi, to'g'rimi? Bu ularga ta'sir qilmaydi. Ta'sir qilmaydi. Mana unga ta'sir qiladi, to'g'rimi? Sayohatga. Sayohatchilar bormaydi, lekin tadbirkorlar bo'ladi. Boradi. Savdogarlar ham boradi. Yana qanaqa tipdagi tadbirkorlar bor sizda? Forumlarga borishadimi yoki biznes forumlarga boradigan, выставкаga boradiganlari bo'ladi. Выставка ham sezon. Asosan oktyabr va mart oyida bo'ladi bu выставка. Undan tashqari boshqa biznes planlari ketayotgan odamlar bor, shunaqa. Chet ellik hamkorlar bilan ishlaydiganlar boraveradi. Demak, qolgan 4 tani siz qayerdan topar ekansiz? Biznes. Qanday ularga taklif bilan chiqmoqchisiz? Просто telefon qilib aytolmaysiz yoki ularning kontaktlarini qanaqa olmoqchisiz? Ular bilan qanaqa kommunikatsiya qilmoqchisiz? Xo'p. Ular bilan masalan deylik, mana qanaqadir tanishim taklif qilishi mumkin. Mana shunaqa kompaniya bor, keyin mana shu bilan gaplashgan, tanishgan, ko'rishgan, dogovor tuzgan. Shunaqalar bo'lishi mumkin. Sizga o'xshab tadbirkorlarga taklif qilayotgan kompaniyalar nechta deb o'ylaysiz? Ko'p. Ko'p. Sizda ulardan farqli tomoningiz nimada? Nima uchun o'sha tadbirkor, mana masalan uchun o'sha tadbirkorman, Xitoyga borishim kerak. Xo'p. O'sha aytayotganingizdek, Urizorda do'konim bor, yangi tovarlar, endi baribir bahorga olib qo'yishim kerak. To'g'ri, hozir yanvar oyi, yangi yil, sezon emas, lekin men sezon aprel, martdan boshlanadi. Xo'p. Tovar to kelguncha 1 oy, 1,5 oy, skatim kelguncha 2 oy vaqt ketadi. Oldindan zakaz qilishga ketyapman Xitoyga. Siz bilan ishlashim uchun menga nima taklif bera olasiz? Xo'p, menda asosan men Xitoy bilan primo ishlaganim uchun biletlarning narxi nisbatan arzonroq chiqadi. Qancha arzon qilasiz? $10, $15, $100? Shunaqa, $10-15. Endi $100gacha hech qachon farq bo'lmaydi. Hech kim chunki bitada $100 qo'ymaydi. Endi qarang, Urizordagi do'koni bor bo'lgan odam. Xo'p. $10 uchun boshqa turga almashtiradi o'ylaysizmi? $10. Uni оборотini o'zi misol uchun $100,000 $100,000 narsa zakaz qilayotgandir. $10 demaydimi? $10 qiymatingiz uchun siz tanlamaysiz. Lekin asosan bozorchilar uchun 1000 so'm pul ham hisob. 100 tadan nechtasi shunaqa 1000 so'm uchun turadi, tiket turadi? 80% shunaqa. Yo'q, noto'g'ri fikrlayapsiz. Shuni tushuningki, bozordagi tadbirkorlar dangal bo'lishadi. Ular unaqa qilishmaydi. Balki sizga shunaqa klientlar tushgan bo'lishi mumkindir. Xo'p. Aha. $10-15 bilan sizga garantiya berib aytaman. 1200 emas, 1050, 1150 qilib beraman desangiz ham, siz pagoda bermaysiz taklifingiz ular uchun. 1100 emas, $1000 qilib beraman desangiz ham, 1140 qilib beraman desangiz ham pagoda $60 o'tib bersangiz ham pagoda bermaydi-da. Tushunyapsizmi? Nima qo'shimcha taklif shunaqa taklifingiz borki, o'sha 4 ta tadbirkor sizni eshitsa, "Ha, bo'ldi, menga siz keraksiz" deb ayta olasiz.
nima Xo'p. taklif bera olasiz o'shalarga? Biza har bir ketgan klientimizni o'z zimmamizga olib, har bitta problemasini hal qilib berishga harakat qilamiz. Hech Qanaqa qachon, problemasi bor? masalan deylik, ketayotganida, borayotganda u yoqda qanaqadir kimdirlarni transfer servisi kech qoladi, kimdirlar esdan chiqib qoladi, kimdirlar bormaydi. Yoki deylik, sizning samolyotingiz kechga qoldi, zadeshka bilan 3 soatga kech qolib bordingiz. Yoki bir kecha bormadingiz. Xitoyda mehmonxonalarning ba'zilari shunaqaki, birinchi kuni bormadingizmi, mehmonxonangizni отказ qilib yuboradi. Отмена bo'lib ketadi сразу. Keyin bu kunasiga borsangiz, уже sizga biron qilinmagan deb aytishadi. Siz shu muammoni Bu hal qila narsani olasizmi? hal qilib bera olamiz, hal qilib. O'zi hamma ham hal qilib beradi endi, chunki ketyapti klienti. Shunaqa muammolarni hal qilib berib, turib bera olamiz. Qolganlar unaqa taklif bermaydi qolganlar. Hamma beradi bu narsani. Xo'p, men sizdan aytayotganim qolganlardan farqli nima taklifingiz bor deyapman. Hamma taklifini aytyapsiz menga. Tur firmalarda hammada o'zi taklif anaqa narsa bir xil-ku. Xo'p. Masalan deylik, siz ham tur firmasiz, men ham tur firmaman. Hammaning uslubi bitta, hammaning taklifi bitta. Kimdir nima bo'yicha sotib olishi mumkin? Masalan deylik, kimdir $10 yoki $20-50 kam narx bersa, arzonroq bersa, kim o'shandan olishi mumkin. Masalan deylik, men 1 yildan buyon ishlab yurgan klientim $10-15 ga ketmaydi, lekin $50 ga точно ketadi o'sha odam. Sen $50 men bu arzon beryapti deb ketadi. Mana shunaqa holatlarda shunaqa bo'lishi mumkin. Qarang, bunday narsa-da. U klientingiz tadbirkormi imini? Yo sayohatmi? Tadbirkor ham, sayohat ham deylik. Asosan sayohat. Sayohatchilar, tadbirkorlar shunaqa bo'lishadi. Xo'p. Endi qarang, sizga savol. Mana 4 tani mana sayohatchilarga bergan taklifingiz bilan topolmas ekansiz. Sayohatchilar siz olmas ekan. Xo'p. Sezon sizda tadbirkorlarniki ekan. Faqat tadbirkorlarga yubora olar ekansiz. Endi siz agar mana shu 4 tani topmoqchi bo'lsangiz, o'sha tadbirkor sizni uslugingizni sotmoqchi bo'lgan tadbirkorning og'rig'i nima? Muammosi nima? Nima xohlaydi u o'zi? U imini tovar olib kelgani boryapti. Qarang, sayohatga bormayapti. Tovar olib kelgan, risk qilib boryapti o'sha yerga. Unda misol uchun tovari bilan ham muammo bor. O'zi gostinitsa boshqadan tashqari uni mingta problemasi bo'lishi aniq. Sizlarning tur firmanglar mana shu tadbirkorni qaysi og'rig'iga boshqa tur firmalar yechim bera olmayotgan vaqtida yechim bersa, sizdan plus $50 ko'proq olishga ham rozi bo'ladi. Faqat nimadir muammosiga yechim berishingiz kerak, qo'shimcha. O'sha nima sizlar uchun? Nimani qila olasizlar tadbirkorga qo'shimcha? O'shani qila olgan narsangizni aytsangiz, chiqishadi sizga kontakt bilan. Bunaqa uslubi yo'q, yana nima qilib berish mumkin? O'zi bizning vazifamiz aviabilet, transfer, bilet, mehmonxonasi, bilet emas, get yoki anaqa mehmonxonasini hal qilib berish, to'g'rimi? Undan tashqari ularni qo'ldan yetaklab yurmayman. Nima qilib berishim mumkin yana? Xo'p, sizga bo'lmasa men razborlarning videosini tashlayman. Sizdan oldin kelgan o'sha bizda kompaniya egalari kelishadi asosan. Siz birinchi sotuv menejerisiz. Kompaniya egalari yaxshi variantlar berishgan. Nima og'rig'iga yechim berish mumkin? O'sha razborlarni ko'rsangiz siz uchun foydali bo'ladi. Agarda rahbaringiz bo'ladigan bo'lsa, rahbaringizga ko'rsatsangiz siz uchun foydali bo'ladi. Tushundingizmi? Ular yechimlarni berishgan. Nima qilish mumkinligi, ya'ni tadbirkor yana qanaqa og'rig'i borligini, yana qanaqa muammosi borligini yechimini berishgan. Agarda yo'q, men razborlar ko'rmayman desangiz, sizga bundan ham zo'r yechim bor. Xo'p. Sizda mana shunaqa portretdagi klientlaringiz bor. To'g'rimi? Xo'p. Telefon qilib, "Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizdan shu xizmatlarimizdan foydalanardik. Bir sizdan ozgina gaplashib olsak bo'ladimi siz bilan? Biz shunaqa yana qanaqadir tadbirkorlarga yechim bermoqchimiz, qo'shimcha. Nima muammolar bor sizlarda? Biza hal qilishga yordam berishimiz mumkin bo'lgan. Biza, ya'ni misol uchun borib nimadir sotib olib bera olmaysiz, uyda qo'ldan yetkazib bora olmaysiz, lekin siz yechim berishingiz mumkin bo'lgan yoki o'sha tadbirkor pul to'lashga tayyor bo'lgan qanaqadir muammosi bo'lishi mumkin. So'raysiz telefonda 50 ta, 100 ta, 200 ta, 1000 ta, 10 mingta qancha klientingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu portretga to'g'ri keladigan. So'raysiz. Yetishadi. To'g'ri, band deydi, o'chirib qo'yadi, vaqtim yo'q deydi, nechtasidir. Lekin 5 tasi, 6 tasi yoki hech bo'lmaganda 10 tasi sizga yetadi. Agar to'g'ri podxod qilsangiz. Xo'p. O'sha yerda siz yechimlarni topib chiqsangiz bo'ladi. O'zingizga. Bu sizga yo'l. Ikkita yo'l aytyapman. Xohlayman, o'sha nimalarni qiling. Razborlarni ko'ring. Xohlang, klientlaringizga telefon qilib chiqing. Xohlang, 3-chi varianti
tur firma egalarining communitylari bo'lishi kerak. Xo'p, Sizga o'xshagan hamkasblaringizni kontaktlarini yig'ing yoki ularning communitysi yoki Telegram guruhlari yoki Instagramda qayerdadir ular aktiv. Ular bilan fikr almashing. aha, Nima qilyapsizlar? mhm. Nima qilyapsizlar? Siz nomingiz nima edi kompaniyangizni? Travel visa. Travel Together. Yana boshqa kompaniya bor. U yoqda ham xuddi sizga o'xshagan Xitoy bilan ishlayotgan xodim bor. Xo'p, Topib 3-4 kishi xohlanglar onlayn, xohlanglar Mhm. bitta встреча qilib, keling mana bitta ko'rishib olaylik, boshqa bo'lyapti. Nima qilsak bo'ladi deb fikr almashing. Siz 2 yil ishlayotgan bo'lsangiz, 5 yil ishlayotganlar bormi? Xitoyda. 10 yil ishlayotganlar bormi? bo'ladi, 15 yil har ishlab. xil. Ha, so'ring o'shalardan. 3 ta yo'l sizga. Eng zo'rini o'zingiz tanlang. Men Xo'p. bo'lganimda nima qilardim aytaymi? Mhm. Uchilasini ham qilardim. Решение shu. Ha? Решение shu. Da? Решение shu. Aha. Решение shu. Sirli formula yo'q. Bizda sirli damlama yo'q. Yoki sirli nimadir informatsiya yo'q. Mhm. Sir ana shunda. Ishoninglar, tur firmalar bo'yicha 5 yoki 6 odamsizlar. Mhm. Biz klinikalar bilan ishlaymiz, xususiy maktablar bilan ishlaymiz, bog'chalar bilan ishlaymiz, o'quv Mhm. markazlari bilan ishlaymiz, Hop. banklar bilan ishlaymiz. Yana ko'p kompaniyalar bilan ishlaymiz, ko'p направленияda. Lekin eng yig'ilishi qiyin bo'lgan направление tur firma egalari. Xo'p. Ularni qanaqadir communityga yig'ish juda qiyin. Aha, bilaman. Sizlarning muammoinglar ana shunda. Shunaqa. Masalan deylik, hammani o'zining ishi bo'ladi. Undan tashqari asosan tur firmalarining egalarini uning ikkinchi biznesi bo'ladi. Va ularga uchrashuv nimadir taklif qiladigan bo'lsangiz, rozi bo'lishmaydi. U o'zi ko'pligiga telefonda ham gaplashishmaydi, rozi bo'lishmaydi. Shunaqa. Shunaqa. Manda hammasini kontakti bor. Hammasiga telefon qilib chiqqanman o'tgan yili. Juda ko'p odamga telefon qilganman. 2-3 mingdan ortiq odamga telefon qilganman. O'sha o'tgan yili gaplashganman. Shu yil gaplashmadim hech kim bilan. Bu gaplashayotganlar bor. Bunaqamizda. Sizni ishingiz ham ko'p, hozir. Ko'p. O'zim bo'lganim uchun nimaga men tur firmalarga telefon qilmayman? Sababi mendan boshqalar qiladi. Ular asosan chet elga odam chiqarish bo'yicha qilishadi va menga chiqib qolsa, meni ishim bo'yicha, ular menga kontaktini berishadi. Men boshqa odamlarga telefon qilishga vaqtim bo'lmaydi, ko'rmayman chunki hozir o'zim. Hozir ishingiz ko'p, Shunaqa. Bugun ishingiz ko'p, qiladigan Hop, ishlaringiz ko'p, shunaqa. Lekin nega bu yoqqa keldingiz? Ular bilan gaplashganim uchun kelgandim. Nima taklif berishdi ular sizga? Xo'p, menga nuqta urgani sababi nega sizlarni klientinglar ketib qolyapti? Mana shu narsani biz siz bilan gaplashib muhokama qilamiz deyishdi. Вот, поэтому o'shanga keldim. Mana shu nuqta men uchun qolgan narsa shu bo'ldi asosan. Siz qarang, siz menejer bo'lib kelyapsiz. Hop. Endi tur firma egalari ham kelyapti, bu gapni aytsak. Aha. Tur firma egalari ham kelyapti. Mhm. Demak, nima qilishingiz kerak ekan? Menmi? O'shalarni yig'ishingiz uchun ularga to'g'ri taklif, og'riydigan joyini bosishingiz kerak ekanda, taklif berishingiz kerak ekan. Mhm. O'shanda yig'ilar ekansizlar. Lekin tur firmalarning hammasida bir xil uslub. Deyarli masalan deylik, men qilib beradigan narsani ularning ham ko'pchiligi qilib bera olishadi demoqchiman. Tur firmalarda hammada bir xil uslubga bo'ladi. Sizga bitta savol beraman. Podpiska modeli orqali hozir xizmatlarni sotayotgan agentliklar haqida eshitganmisiz? Umuman tur firma bo'lmasa ham, nima agentlik bo'lsa ham, podpiska modeli orqali sotayotganini eshitganmisiz? Ha, ko'p. Masalan, nimalarni eshitgansiz? Podpiska ya'ni kuzatish orqali demoqchimisiz? Hop, mana kafeteriyada shunaqa bor, bilasizmi? Mhm. Hozir mana Sibirda yangi kafe ochilgan, Mhm. podpiska orqali sotib olasiz. Oldindan Ha. pul to'lab ketasiz-da, qanchadir, keyin o'sha vaqtda kelib foydalanaverasiz. Aha. Yoki mana Telegram guruhlar, pulli Telegram kanallar bor, podpiska to'lab qo'yasiz har oyliga yoki Telegram premiumni o'zi mana podpiska modeli asosida ishlaydigan biznes modeli. Aha. Har oy qanchadir kichkina summa to'laysizda, undan basayanda foydalanib borasiz. Ha, endi tushundim. Aha, xo'p. Podpiska model. Nima deb o'ylaysiz? Tur agentliklarda podpiska model bilan ishlayotgan agentliklar bormi sizlarning sferanglarda? Podpiska model bilan, xo'p. Men shunaqa deyish mumkin. Sizga bitta taklifim bor. Mhm. Mana bu tadbirkorlarga mana sizni bu yoqqa yetaklab kelishga sabab bo'lgan taklif.
Tadbirkorlar uchun ham qiziqmi? Nima deb o'ylaysiz mana bu tadbirkorlar? Sizlarning ham savdolar pasayib ketdimi? O'rizorda, Abu Sahiyda, bu nima deydi, Bekbarakada savdo qilayotgan tadbirkorlarga sizlarning bozoringlarga odam kelmayapti. Sizlar ham quruq arenda to'layapsizlar. Sizlarni ham qiynamayaptimi shu narsa? Xo'p. Ha. Bizlarga to'rttagina tadbirkorni olamiz. Xo'p. Yani e'lon beryapsizlar, reklama beryapsizlar. Kontaktga chiqyapsizlar, aytyapsizlar o'sha tadbirkorlarga. To'rttasiga aytamiz, to'rttasiga shunaqa imkoniyat beramiz. Bitta biznes trener bor. Biznes trener bilan kontrakt tuzasizlar. Mana shu kishi yoki Xitoy bo'yicha ekspert bor. O'sha yerdan tovarlarni olib kelish, to'g'ri tovarlarni tanlash bo'yicha o'sha kishi bilan kelasizlar. Xitoyga biz o'sha kishi bilan встреча qildiramiz. U kishi bitta tushuntirib beradilar. Yoki O'zbekistondan turib biz sizlarga nima yechimlar qilishinglar mumkin klient ko'paytirish uchun, nima yechimlar qilsanglar bo'ladi boshqa narsa uchun. Bu yerdan tushuntirib yoki tovarni qanaqa qilib tanlash kerak, yoki uni qanaqa yuklash kerak, yoki nima muammosi bor ularda sotuv bilan bog'liq. O'shanisiga biz yechim beramiz. Masalan deylik. Misol uchun siz mana bunaqa narsani eshitganmisiz? Mana Xayrullo Hamidov taniysizmi? Yo'q. Futbol sharhlovchisi. Futbolni sharhlaydilar. Xo'p. Telegramdan, YouTube'larni ko'rsangiz bo'ladi. Podpischiklari ko'p, u kishining живой auditoriyasi ko'p. Yaqinda Saudiya Arabistonida El Clasico bo'ldi. Barselona bilan Real Madrid o'tdi. Bitta tur firma nomi esimdan chiqib ketib qoldi. U kishi bilan birga El Clasicoga borib kelish turini tashkil qildi. Xayrullo Hamidov futbolni ishqibozlari. Mana Xayrullo Hamidov bilan birga borib futbol ko'ramiz, stadionda jonli qaytamiz. Yo'lda Xayrullo Hamidov bilan suhbatlashsanglar bo'ladi, gaplashsanglar bo'ladi. Chunki ularning kumiri. Xayrullo Hamidovni eshitib katta bo'lgan. U avlod. Har bitta El Clasicoda ko'rgan. Mana Xayrullo Hamidov yoninglarda bo'ladi, sizlar bilan samolyotda bo'ladi, sizlar bilan ovqatlanadi, sizlar bilan stadionga kiradi, birga borib futbol ko'rasizlar. Faqat bizning tur firmamizda sotib olishinglar kerak. Biz bor yo'q 10 kishini olib boramiz. Bunaqa reklamalar bo'ladi bizda ham. Taxminan 2000. Mana shuni tadbirkorga mos oldingizmi? Misol uchun bitta biznes trener. Mana shu biznes trener yoki Xitoy bo'yicha ekspert. Xitoydan tovar olib kelish zo'r uddalagan tadbirkor yoki shuni biladigan odam. Mana shu kishi bilan birga 10 ta tadbirkorni olib ketamiz. O'sha vaqtida Xitoyda borgan vaqtimizda mana shu tadbirkor kimdan qanaqa nima qilish kerak, do'g'urlarni qanaqa qilish kerak, kimdan qanaqa tovar olish kerak, tovarni qanaqa tanlash bo'yicha o'zlarining realniy кейslari bilan olib boradilar. Xo'p, bizda bunaqa tadbirkorimiz bor. Ular o'zligi odam yig'ib, men yonimga keladilar. Men uning qolgan anaqasini rejalashtirib beraman. Masalan deylik, u inson masalan bozordagi o'sha tovar sotib oladigan odamlarning auditoriyasini o'zi yig'adi. Ya'ni bu tur lider keladi deyman yonimga. Menga deydi, men masalan meni 30 ta odamim bor. Mana shunaqa Xitoyga tovar bo'yicha ketyapman. Deylik, Guanjuga ketyapman. Asosan olsam Guanjudan olyapti. Guanjuga ketyapman. Masalan, men Guanjuda 10 kun davomida bo'lmoqchiman. Mana shuncha sanada boraman, mana shuncha sanada qaytaman. deydi. Masalan deylik, menga asosan ular asosan arzonroq va primoyda sog'lashadi. Mana shunaqa qilib beramiz. Biz ularga masalan o'sha tur liderga men hammasini qilib beraman. O'tda tur lider o'zi aylantirib, qanaqa savdo, qanaqa narsa sotib oladi, hammasini tur lider o'zi o'rgatadi. Ya'ni bizda bunaqa uslugi yo'q. Ya'ni men bozordagi savdogarlarni olib borib aylantirib, deylik qanaqadir nimadir kiyim-kechak yoki nimadir sotib olib keladigan anaqa yo'q. Bunaqa uslugi qilmaymiz. Aytmoqchi bo'lganim, siz mana bu to'rtta tadbirkorni hozir topa olmayapsiz-ku. Xo'p. Lekin tur liderni topa olasizmi? Bo'ladi, buni topsam bo'ladi. Tadbirkorning og'rig'ini bilmayapsiz-ku, tadbirkorga nima qiziqligini, yechimini bera olmayapsiz-ku. Mana uncha protsessni qilgandan ko'ra siz tur lider topa olasizmi? Nechta tur lider topa olasiz? Tur lidermi? Xitoy bo'yicha. Buning uchun Abu Sahiga borish kerak. O'tdagi anaqalarni qanaqadir, masalan deylik, o'zimda tur liderlar bor hozir, ular olishadi. Lekin yetmayapti, yana kerak-ku sizga 4 ta. Yana 4 ta kerak-ku. Xo'p. Sizga savol. Topa olaman. Mana uni 4 tasini topish osonmi? Buni 4 tasini topish osonmi? Tur lider 4 ta tur lider topishingiz osonmi yoki 4 ta tadbirkor topishingiz osonmi? 4 ta tadbirkor topish osonroq, lekin 4 ta tur lider topsangiz, o'tda prodaja ko'payadi. Bitta tur lider o'zi kamida 20-30 ta odam olib ketadi. Yashang. Siz tadbirkorni topishingiz oson, lekin o'zingizni tashkilotchilik qismingiz bo'lib ketadi bu yoqda. Ya'ni tur lider tadbirkorlar bir kishi 2 kishi bo'lishi mumkin. Shunaqa. Tur lider kamida 30 ta odam olib ketadi. Shunaqa. Demak, siz tur liderlar bilan ishlashingiz выгодныйmi tadbirkordan ko'ra? Men bilmayman, sizni o'zingizdan so'rayapman.
Hop, shunaqa. Bormi kontaktlari sizda to'rt lider? Ko'p emas, o'zim bilan ishlaydiganlarim bor. Nechta? Nechtani точно son aytishim Bozorda kerakmi? o'zi nechta to'rt lider bor? Xitoy bo'yicha taxminan. Taxminan 200 ta, 300 ta, ko'p 1000 ta, 100-200 ta bo'lishi mumkin. 150, Shunaqa. 100-200 ta, to'g'rimi? Hop. Sizda nechtasining kontakti bor? Nechtasi siz bilan ishlaydi? 5 kishi. 200 tada 5 kishi ishlaydi. Hop. Ularni qanaqa qilib topgansiz mana shu 5 kishini? Hop, ularni deylik, bizning qaysidir tanishimiz orqali kelgan insonlar. Qaysi tanishingiz? Qanaqa kelgan tanishingiz bilan? O'zlari topib berganmi, Mana so'raganmi? deylik, mana boshqa biznes sherigimning tanishi как undan ma'lumot, informatsiya olgan va biz borligimiz haqida biz ularga masalan biz asosan mana shunaqa tur liderlarga qanaqa usluga qilib bera olamiz. U 30 ta odami bilan kelsa, 30 kishiga alohida bilet olishga to'g'ri keladi-da. Masalan, men aviakompaniyalar bilan gaplashib 30 kishiga bir xil narx olib bera olaman. Mana shunaqa uslugimiz orqali kelib, mana shunaqa qilib qolib ketishganlar bor. O'zi asosan biletlarning narxi har 9 tada o'zgaradi-da. 9 tagacha asosan biz 9 tagacha narx ko'ra olamiz. Deylik, men Toshkent Guanjon bilet qaramaman, biletning narxi $400 deylik. Bu narxni bilmayman men 9 tadan keyin necha pul bo'lishini. Narx oshadi, to'g'rimi? 9 kishi 9 ta biletni oldim, уже keyingi 9 ta uchun narx oshadi. Har xil narx. Ba'zida $50 ga, ba'zida 200 ga ham oshadi. Hop, 9 talik guruhlarni tashkil qiling. 9 talik guruhlarni. Bitta 9 talik guruh tashkil qiling. Hozircha mana 4 ta kerak sizga, lekin bitta 9 talik tashkil qilsangiz mana 4 dan to'ldirasiz. Siz tushunmadingiz meni gapimni. Nimaga unaqa deyapman? Masalan, aviabiletni olayotganingizda har bir klassda 9 ta joy ko'rinadi demoqchiman-da. Masalan, menga bitta tur lider 30 ta odam olib keldi, men o'sha 30 ta odamga bir xil narx qilib bera olmayman demoqchiman. Tushuntira oldimmi? Bitta deylik 30 ta siz menga 30 ta odam kelyapsa, men butun kollegiyangiz 30 ta ketyapti. 30 ta kishiga masalan bir xil tekis $450 yoki $400 dan olib bera olmayman demoqchiman. Mana shunaqa. Yaxshi. Masalan, deylik siz 9 taga 400 dan oldingiz, ikkinchi 900 uchun narx oshib ketadi. Kamida 500, 450, 500, masalan $400 ga ko'rdik biletni. Demak, siz to'rt liderlar uchun taklif beryapsiz. Agar men taklifim shunaqada. Masalan, 30 ta odam olib keladigan bo'lsa, o'ylayman men 30 ta odamga bir xil narx qilib bera olaman. Qilib bera olasiz. Avia biletini shunaqa bir xil narx qilib bera olaman. Keting, to'rt liderlar. Men lekin bu narsani Instagramga chiqishni xohlamayapman. Yo'q, bu Instagramga chiqmaydi. Instagram, YouTube'ga. YouTube'ga chiqadi. O'sha narsani xohlamayapman. Chunki bu men yuzim chiqishini xohlamayapman. Xohlasangiz yuzingizga bijir-bijir qo'yib beramiz. Sizga o'chirib qo'yib beramiz dedilar. To'g'ri realni aytyapman-da. Mana shunaqa narsani nima qila olamizmi? Masalan, men YouTube, Instagram unaqa narsalarda men yo'qman. Kiring Alisher Isayev deb qidiring. Nima? Alisher Isayev deb qidiring. Hozir emas. Keyin. 4 ta tur liderni topa olasizmi? 4 ta tur yangimi? Yangi lider topa olasizmi? Xo'p, harakat qilsa, bo'sh topilar. Qanday topmoqchisiz? Mana shunaqa kak san 30 ta odam olib keladigan bo'lsang, 30 ta odamga bir xil narxda qilib bera olaman narx desangiz, bu narsa ko'p tur liderlarga yoqadi. Yo'q, tur liderni kontaktini qayerdan olmoqchisiz? Buning uchun Abu Sahiga chiqib tur liderlar bilan gaplashib chiqish kerak. Tur liderlar Abu Sahidami? Ularning ofislari bo'ladi Abu Sahi taraflarda. Abu Sahi tarafda nechta ofis bor taxminan? 30 ta bormi? Bilmadim, bo'lishi mumkin. 30 tadan ko'p bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Shunaqa. Necha kun vaqt ajrata olasiz shu 30 tadan ziyod ofisga kirib chiqishga? 3 kun. 3 kun. Bir hafta. Strazi ketma-ketmi? Ketma-ket mana. Chiqdingiz, yarim soat gaplashdingiz, keyingisiga kirdingiz. Yana yarim soat gaplashdingiz, keyingisiga kirdingiz. Taklifingizni bersangiz chiqyapsiz. Deylik bir hafta. Bir hafta ketma-ket bora olmayman, chunki bu yerda ishlarim ko'p. Bitta odam siz uchun bu ishni qilib bersa, unga qancha pul berishga tayyorsiz? Bitta odam? Bitta odam bor. Sizga mana shu ishni qilib bersa, necha pul berishga tayyorsiz? Masalan, deylik o'sha profitini bo'lishamiz. Profitdan bo'lsa, siz unga shunaqa taklif. Chiqishaversinmi aloqaga? Da, chiqishaversin. Balki bularning qanaqadir community'lar bor, Telegramda, Instagram guruhlari bordir balki. Balki qayerdadir o'tirib yig'ilishar bular. Balki. 30 tani bitta yig'ib chiqa olmaysizmi? 30 ta odammimi? 30 taga bitta kirib bir hafta vaqtingizni ketkazmaysiz-ku. Xo'p. Ya'ni mana shunaqa bitta anaqasi bo'lishi mumkin demoqchimisiz?
unaqa 4 litr 30 ta odam bitta joyda o'tirishini bilmadim lekin. Ha, unda siz taklif bering. Qanaqa taklif? Tur liderlar nima muammosi bor? Tur liderlarnimi? Aytdingiz hozir. Masalan, deylik, tur liderlarga masalan o'zlarining tur paketini, sotayotgan tur paketini qancha arzon olsa, ularga shuncha ko'proq foiz qoladi. Hop. Keyin aytdingiz hozir 9 tadan ziyod bo'lsa narxi o'zgaradi, menda o'zgarmaydi deyapsiz. Da, shunaqa usulga qilib bera olmayman, чтобы menga u odam aloqaga chiqqanida 30 ta odamni pasportida shundoq bo'lishi kerak. Hop. Endi men bilmayman tur sferani ichida siz berayotgan taklifni boshqalar beryaptimi yo'qmi bilmayman. Siz shunaqa taklif bersangiz, tur nimalarga telefon qildingizda, kelinglar yig'ilib hozir. Mana tur agentliklar, tur liderlar. Ularga zo'r taklifimiz bor. Ofisimizga chaqiryapmiz hozir. Xo'p. Kelishadi, imенно mana shu muammolariga biz tur liderlariga biz o'zimiz yechim beramiz. Xo'p. Yoki qanaqadir trening, biznes Aha. lunch, zavtrak yoki nimadir Da, qiymat qildik. beradigan tur liderlar keldi. Chiqdinglar tur liderlarni, yig'dinglar 30 tasini. Sizlarga taklifimiz bor. Mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa. Kim rozi bo'lsa, hozir ular bilan do'g'ri tuzishga rozi biz. Hozir bizlar bilan do'g'ri tuzsa, mana shuncha bonusi bor. Kimga qiziq, qo'l ko'tarsin. Bitta o'tirg'izib gaplashib, встреча qilsanglar bo'ladimi shunaqasini? O'zingiz Abu Sahiyga yurganingizdan ko'ra Da, bo'ladi bunaqa qilsa ham. qila olasizmi? Shuning uchun hamma tur liderlarni kontaktini topishim kerak. Uni kontaktini qayerdan topaman? Shu narsa qiziq menga. Ularni kontaktini qayerdan topasiz? Da, masalan, men qayerdan bilaman kim tur lider, ya'ni tur olib borib sotadigan inson ekanini. Sizda 5 ta tur lider bormi? Xo'p, Nomeri bor. bor. So'raysiz. Telegram guruhinglar bormi? Qayerda Ha. o'zi yig'ilasizlar? Qanaqa o'zi? Communitylar bormi? Bor. Bor. So'rasangiz, yoki menga nomerini bera olasizmi yana tur liderda? O'zingizga o'xshayotgan tur lider nomerini bera olasizmi? Yana 2 3 tasi. Hammamiz yig'yapmiz. Xo'p. Yig'ilyapmiz. Siz ham chaqiring, yig'ilyapmiz, hamma uchun foydali narsa qilyapmiz deb shu 5 tasiga aytsangiz, 5 tasi o'zi bilan yana nechta tur lider olib kela oladi. Mana biz mana shunaqa tadbir tashkillashtiryapmiz. Tur liderlar uchun bepul. Hech narsa kerak emas. Tanishlaringizni ham olib kelishingiz kerak desangiz, ular uchun ham zo'r foydali, siz uchun ham zo'r foydali desangiz, shu 5 ta nechta tur lider olib kela oladi o'zi bilan? 5 ta odammi? Ko'pi bilan qo'shimcha 5 ta odam go'shtda bo'ladi. Hammasi ham kelib qo'shilmaydi. 8 ta bo'ladimi? Xo'p. Keyin mana shu yangi kelgan 3 ta yana nechta odam chaqira oladi? Yangi kelgan 3 tami? Endi bilmadim qanaqa ishlashiga bog'liq. Masalan, deylik, ko'p tur liderlar ham bir-biri bilan o'rtoq bo'lmaydi, shtobi ular ham bir-biriga konkurentda. 2 ta chaqirish mumkinmi? Xo'p, ikkita bitta. Har biri bittadan chaqirish mumkinmi yoki yana 3 ta qo'shiladi? To'g'rimi? Xo'p. Siz yana bor yo'g'i 3 ta 4 ta tur lider topsangiz bo'ldi-yu. 4 ta tur lider kerak emas-ku sizga. Xo'p. Siz bor yo'g'i bitta yangi tur lider topsangiz ham, bitta yangi tur lider topsangiz ham, o'zi bittada zakazingiz 90 ta, 60 ta, 30 ta, 20 ta odam bilan ketadi-yu, bitta ham to'ldiradi-yu. Xo'p. Sizda o'zi 4 ta tadbirkor kerak, lekin 4 ta tadbirkordan ziyod qiymat bera oladi bitta tur lider. Bittasini chaqirsangiz bo'ladi-yu, mana 5 ta orqali. Balki siz so'radingizmi, o'zi bilan guruh bormi? Telegram guruh bormi? So'ramaganman. Qo'shimcha tur lider nomeri bormi yana yo tanishlar? So'raganmisiz, so'ramaganmisiz? So'ramaganman. So'ring. 5 ta-yu. 5 ta dizim bor. Xo'p. Deylik, so'radim. Lekin masalan, deylik, bu tur liderlar ham hammasi bir-biri bilan ishlab, shu paytgacha ishlab kelayotgan odamlar bo'ladi-da. Masalan, meni ham o'zimni klientim o'sha 5 kishi ham bor. Boshqalardaga ham nisbatan aloqaga chiqishadi, lekin boya siz o'zingiz aytganingizdek $5 uchun yoki $2 uchun endi hamma ham sразу $10-20 arzon qilib bera olmaydi, chunki sistemalarda hammada narx bir xil chiqadi. Keyin u anavi $2 uchun Tur lideri bilan necha marta ishlaysiz bir yilda? 12 oyda necha marta ishlaysiz? 12 marta, har oyda anaqa. Birinchisiga minusga kirishga rozimisiz? Birinchisiga minusga siz 12 marta сделка qilyapsiz tur lideri bilan. Bitta сделкangiz minusga ishlashga rozimisiz? Deylik, klient qancha berishiga bog'liq u insonni. Masalan, bitta сделкаdan foyda qilishingiz kerak, misol uchun $200. Xo'p.
To'g'ri, $200 сделка qilib, bitta сделkadan $200 foyda qilasiz. Aha. U bilan bir yilda 12 marta сделка qilasiz. Общий 2400. Aha. Siz rozimisiz birinchi сделкangiz nolga ketishiga? Ya'ni hech qanaqa profitsiz u inson bilan ishlashga. Birinchi oyga Aha. 11 oy lekin profitda ishlashiga. Hop, roziman. 2 oy nolga ishlab, keyin 10 oy profitga ishlashga rozimisiz? Endi bilmaysiz, masalan deylik, u inson faqat bir marta kelib, ikkinchi martasida olmasa-chi? Dogovor tuzdi siz bilan 1 yil ishlayman dedi. Ha. Kelishdingiz 1 Da. yilligada. Birinchi 2 oyda nolga ishlaysiz, Tur keyingi firmada oyga bunaqa narsa bo'lmaydi lekin. hop qildingiz deylik. Rozimi? Bo'pti, qildik deylik. 6 oy minusga ishlab, 6 oy plyusga ishlashga rozimisiz? Как siz o'zingiz ishlagan bo'larmi deysiz? Shunaqa ishlasangiz, siz $1200 olasiz. 12 oydan. Hı. 12 oyda bor yo'g'i $1200. G'alati emasmi? G'alati-da. Qanaqasiga? Ularga to'g'ri taklif bering. Yig'ing ularni. Sizlar bilan ishlaymiz boshqa emas. Kelinglar, sizlar uchun zo'r zavtrak tashkillashtiryapmiz, biznes lunch yoki miting tashkillashtiryapmiz. Aha. Sizlar uchun tadbir tashkillashtiryapmiz, hammaga Hop. qiziq bo'ladigan. Yig'ib, keyin ularga taklif berib, keyin ular bilan gaplashsangiz bo'ladimi? Hop, bo'ladi. Qila olasizmi? Lekin siz samolyotni bunaqa chalkashib ketib, to'g'risi nima bo'layotganiga tushunmay qoldim. Necha pul berishga tayyorsiz mana shu tadbir tashkillashtirishga? Tadbir tashkillashtirib berishgami? O'zimiz ham tashkillashtira olamizmi? Bundan so'ng o'zimizda servis bor bunaqa. Tadbirni tashkillashtirish uchun byudjet kerak-ku. Chaqirishingiz, Aha. nimadir dekoratsiyalar, zavtraklar, balon ovqatlarga. Necha pul byudjet ajrata olasizlar? $500, $400, Buning uchun 1000. Qanchaga tayyorsiz? o'sha necha pul ketish kerak bo'lsa, masalan, bu narsa tadbirlar qilganmiz, a? Qancha ajratgansizlar? Unisi yaralashmagan ekan, men bilmayman necha pul. Foyda bo'lishini. bo'lganmi shu tadbirlarda? Bo'lgan. Endi deylik, mehmonxonalardan siz bitta konferensiya salonini ijaraga olasiz. Nechadir soatga. U yerda tashkillashtiriladi hamma narsa. Keyin u yerda tadbir bo'lib o'tadi. Undan keyin qanaqadir lanchmi, kofe breakmi nimadir qilinadi. Men bu narsaga necha pul ketganiga hech qachon aralashmaganman. Foydaga chiqamizlar, shu tadbir sizlar uchun foydali bo'lganmi? Bo'lgan, endi продажа qilganmiz. Qilgansizlar. Hop. Endi tur liderlar uchun ham qila olasizlar. Tur liderlar uchunmi? Ilib ko'rish kerak, qilsa bo'ladigan narsa. Qiyin emas, ha? Da. Yechimni topdikmi? Bo'ladi. O'ta katta yechim bo'lmadi-yu, topilgandek. Ishlaydigan yechim bu. Lekin siz qilmagansiz bu yechimni. Tur liderlar bilanmi? Xohlang tadbirkorlar bilan ham qiling. Tur liderlar bilan ishlash sal qiyinroq. Tadbirkorlar bilan qiling. Hamma tadbirkor sizga 12 oy chiqmaydi-da. Hop, bir marta chiqsin. Bir marta chiqish uchun har bitta tadbirkorni bitta konferensiyaga chaqirmaysiz-ku. Chaqiraman deysiz. Nimaga? G'alati emas-ku. Qarang, faraz qiling, men mehmonxonada konferensiyada ijaraga oldim. Anaqa qilyapman, miting qilyapmiz. O'sha bo'lyapti. Bitta tadbirkor bir marta borish uchun siz bir marta chaqirmaysiz-ku. Qayerga? Konferensiyaga Nega konferensiyaga chaqiryapsiz tadbirkorni? aytyapsizmi, yig'ing gaplashing deyapsizmi? Aha. Hozir bo'ldi, Hop. o'shan qatga yig'aman. Uyimga kelmayman. Sizga aytayotganim, siz tur lideriga konferensiya qilib bering, tadbirkorga konferensiya qilib bermang. Tadbirkorga siz boyagi og'rig'ini toping. Tadbirkorimi? Telefon qiling-da, sizga aytdim-ku tadbirkorga qanaqa qilishni. Siz tadbirkorga telefon qiling-da, mana siz bilan ishlayotgan O'rizordiya, Abdusaxiyga, Bekbarakaga to'g'ri qo'ydi tadbirkor. So'rang, yana nima muammo bor? Aynan mana shu tur sferasida nima xizmat bizga sizlarga ko'rsatib bersak, siz xursand bo'lasiz yoki nima xohlaysiz yana qo'shimcha. Da, tushunarli. Siz uni analiz qiling. Hozir qarang, u yechimni aytsak unaqa, bu yechimni aytsak bunaqa deyapsiz. Lekin akasiz ikkita yechim ham ishlaydi. Ikkalasi bilan ishlashyapti hozir tur firmada. Xohlasangiz nomlari bilan beramiz. Kim qanaqa ishlayotgan? Ishlayotgan yechim. Ishoning, zo'r ideya berishdan osoni yo'q, lekin u ideyalar ishlamaydi. Xo'p, shunaqa, to'g'ri. Hammangiz ham ishlamaydi. Ishlamaydi. Hamma ideya ham ishlamaydi, chunki bizning bozorimiz boshqacha. Tushunyapsizmi? Bizning odamlarimiz boshqacha, mentalitetimiz boshqacha, dunyoga qarashimiz boshqacha. Shunaqa. Amerikada ishlayotgan narsa bizda ishlamasligi mumkin. Shunaqa. Yevropada ishlayotgan narsa bizda ishlamasligi mumkin. Lekin o'zimizda ishlayotgan, sizni konkurentingiz ishlatayotgan instrumentni siz ham ishlatsangiz bo'ladi. Da, to'g'ri bo'lgan. Ishlatyaptimi shunaqa qilib, tadbirkorlarni olib ketayotganini bilasizmi? Bilaman, hammani o'zini Tur liderlar bilan ishlayotganlarni bilasizmi? bilaman. Siz so'rayapsiz, qanday qilib minusda qolmasligim kerak, qolmasligingiz uchun sizga demak 10 ta klient kerak ekan B2B'da.
Eng to'g'ri segment siz uchun siz aytyapsiz. Mana u auditoriya bilan ishlash men uchun foydali ekan. Demak, target Instagramga, B2Cga, tanish bilishga, boshqaga e'tibor qaratmas ekansiz. To'rtta joyga fokus qaratsangiz, fikringiz to'rga bo'linib ketadi, hech qaysisidan natija qila olmaysiz. Siz aytyapsiz, eng zo'r klient men uchun B2B deyapsiz. Ob'yomni qilib bera oladi, mana yetmayotgan ob'yomni qilib bera oladi deyapsiz. B2B uchun sizga mana bu ob'yom uchun 10 ta klient kerak ekan. Bir oyda 5 tasi o'zi kelar ekan. Bor yo'g'i 5 tani topishingiz uchun sizga 3 ta yechim yetdi. Yoki o'sha turfirmalarga o'ziga telefon qilasiz, qilayotgan. Uni qilishni xohlamayman telefon deyapsiz. Gaplashib chiqamiz chunki o'zi hamma taniydi, biladi. Taklifni o'zgartiring. Xo'p, Siz berayotgan taklifingiz eskirgan. Yangi taklif bering. хорошо. Yangi taklif berishingiz uchun bilan o'tirib gaplashing. O'zi nima qilaman bu sizlar? Nima xohlaysizlar o'zi? Nima yechim bersam sizlar uchun foydali bo'ladi. Xo'p. Ikkinchi varianti tadbirkorlarni o'rganing. Tadbirkorlarga ayting, biz sizlarga nima yordam bera olamiz? Xohlang o'sha nima bo'yicha, Xitoy bo'yicha ekspert bildi, o'zingiz bron qilib, o'zingiz xohlang tashkillashtiring. Tashkiliy ishlardan qochaman desangiz. Tashkiliy ishlarni qilmayman desangiz, tur lider bilan ishlang. Da, biz tashkiliy ishlarni, ya'ni Da. qilib bera olmaymiz. Чтобы biza Tur liderni qanday topaman desangiz, tur liderini topishda 3 ta yo'lni aytdim. Telegram guruhlari yoki Instagram общий community'si bor, yoki ofisiga bitta kirib chiqing, 700 Abu Shahida oldida turadi. Yoki tur liderlarni, rahbarlar uchun yoki tur liderlar uchun qanaqadir unikal taklif bering, hamma bitta joyga yig'ing-da, taklifingizni bering. shunaqa. Savollar bormi? Yo'q. Kerakli narsa oldingizmi? Yoki siz mana bu narsani kutdingizmi? Telefon qilgan vaqtda klient u desa bundoq deysiz, bundoq desa bundoq deysiz, bundoq desa bundoq deysiz, o'shani sotib bo'ladi. Haqida o'ylaysiz. Yo'q, unaqa deb o'ylamadim, lekin boshqa narsa oldim. Bo'ling. Sizga Rahmat. Xo'p. fikrlaringiz. Mikrofonga ayting. Nimalarni tushundingiz? Aytib qo'yganman. Mana manikidan foydalaning. Nima qiymatlar oldingiz? Qolganlarga tavsiya qilasizmi? Yoqmagan bo'lsa yoqmadi deb ayting. Boshqa narsa kutgan bo'lsangiz boshqa narsa kutdim deb nima kutganingizni ayting. Yaxshi. Masalan, deylik, qanaqadir iddiyalar beriladi. U yerda o'zingizdagi bo'layotgan narsa, etilayotgan narsani, u yerda ham xuddi shunaqa narsa etilyapti. Bilardim bunaqa anaqani. Lekin qilmassiz. Qilmasdim, da. Biz sizga hozir tushuntirib berdik, nima uchun qilishingiz kerakligini. Shunaqa. U yerda tushuncha bo'ldi. Rahmat. Hozirgi kunda gaplashilyapti tur firmalar bilan qo'shimcha yangi takliflar. Masalan, deylik, Xitoyga yangi tur paketlar qo'yyapmiz, arzon narxlarda, arzon narxlarda. O'zimizni yigitimiz bo'ladi, aylantirib olib kelishadi. Shunaqa bo'layotgan jarayon bo'ldi, lekin to'g'ri, men anaqalar bilan gaplashmayman. Tur liderlar bilan, ya'ni Abu Sahiy bo'yicha, bozor bo'yicha shug'ullanadigan tur liderlar bilan gaplashmayman. Bular o'zlari bizdan topib kelgan klientlarimiz. Biz o'shalar bilan ishlayapmiz. Qo'shimcha hali hech kim bilan gaplashib chiqmaganman, hech kim nomerini olmaganman. Mana shu narsa deya bo'ldi. Xudo xolisa gaplashib ko'raman, so'rab ko'raman. Sog' bo'ling. Sizga omad. Agar siz tur lider bo'layotgan bo'lsangiz, siz ishlash uchun aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, keling, men sizga eng arzon narxlarni qilib beraman. Mana pastda raqam. Tadbirkormisiz? Shunaqa Abu Sahiyda o'ringizda boshqa Xitoyga ketmoqchimisiz? Davay, menga aloqaga chiqing, sizga eng yaxshi takliflarni o'zim beraman. Da, как reklama demoqchimisiz? Aniq reklama. Aniq reklama. Chunki bizani videomizni oddiy odam ko'rmaydi. Kim ko'radi? Tur firma egalari ko'radi. Nima deysiz YouTube'da? Top kontakt. Hali YouTube'ga qo'yilgani yo'q videolar, endi qo'yiladi. Hali endi qo'yishni boshlaysizlar. Shunaqami? Shunaqa. Umuman videolar chiqmaganmi? Yo'q. Hali umuman chiqmagan. Montajda hali. Hammasi montajda. Bir Endi hafta noldan bo'ldi. boshlayapsizlarmi shunda? Bu razborni noldan boshlayapmiz. Kompaniya 15 yildan beri ishlayapti. Kompaniya qanaqa yo'nalish? Top kontakt. Yo'q, qanaqa yo'nalish bo'yicha? Call center outsource. Call center. Aviasiyasi qilasizmi? Da. Bizdan ishlaydi. Aviasiyasiga telefon qiling, bizga tushasiz. Vermi. Aviasiyasiz hamma anaqa bilan, aviakompaniya bilan ular to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqib Mana hamkorlarimiz. qilishadi. Banklarga sizlar qanaqa bo'ladi, aloqalar bo'ladi? Bo'ladi. Sotuv bo'limi. Call center. Da, tushunarli. Sizga bu nimadan olindi?
Wikipediadan yoki boshqadan olib berilmayapti. Bu informatsiyalar biza shu sotuvni ichidamiz. Nima ishlaydi, nima ishlamaydi bilamiz. O'sha uchun sizga ishlayotgan informatsiyalar berilyapti. Birinchi qatta yo'q puldan topamaysiz. Rahmat. Sog' bo'ling, sizga